Mollarimiz bor, bo'g'oz, hammasi chiroyli. Ko'chatxonachilar, suti bor ena bolalar. Pullari yengil, arzonidan. Mana ena bolamiz bor mana. Bolasi novvos. Baqqide. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar, sotiladi mana ena bola. Mana molimiz. Вообще katta mol. Bo'ylari 1,45. Ena bola. Bo'g'oz mana. So'raganlar uchun. 6,5 oylik bo'g'oz. Ikkinchisiga. Mana 5,5 oylik bo'g'oz. Ikkinchisiga bo'g'oz. Chiroyli mollarimiz. Yelilla solib qo'ygan mana. Pullari вообще arzon, aloqaga chiqaverasizlar. Molimiz bor, Xunardan ko'chat. Bu necha oylik, do'stim? Bu 4,5 oylik bo'g'oz. Birinchisiga mana. Bo'g'oz yelilla solib qo'ygan chiroyli. Oq yellar. Oq tumshuq so'raganlarga mana. 5,5 oylik bo'g'oz birinchisiga. Bo'ylar 1,17, 1,18 atrofida. 5,5 oylik bo'g'oz. Yelilla solib qo'ygan. 8 oylik bo'g'oz. Uchinchisiga. O'ta chiroyli, qora. O'raganlarga. Yelilla solib qo'ygan mana bu. 8 oylik bo'g'oz. Molimiz. 20 million kami bor birinchisi. Ko'chat xonajinimiz. 17 million 500 ming kami bor. 16 million 300 ming kami bor, akalar. 16 million 300 ming. 14 million 800 ming ozgina kami bor. 17 million 400 ming kami bor, akalar. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, aloqaga chiqaverasizlar. Ikkinchisiga, bu ham birinchisiga nari ana qora, uchinchisiga bo'g'oz. Katta molimiz bor, mana ena bola. 10 litr suti bor. Bo'ylari 1,45 atrofida uni. Qo'yilgan novvosga bu ham videolari bor hammasini.